pullar var ya onu bulup üçte kurtarlar ya işler ya da pullar. Çekenin arsam ya olmadı bitti bari mi sattım ya onu bu kıyı buldum. Elektrisi telefonda alıp bana zormanda bazen taşa bergen de vakti gelip. Bana şartıya tut da dökün yonma genen bulardı. Bozul kumlar kaygı kalıbı tuttu. Başarınki o halin pulunu o geldiği o halin kalaş geleyim miydi? Hava kolonla yatıp. 25 bin dolar atrafta narsa var bitti. Şimdi bağırıp dağıtımızı kim geldi? Bitti kasabatı op boygen yolda telefon alıp. He ne buluyorsan ölüyorsan mı kalıyorsan mı demedi. Bana şu maksulatlar yine aman kalgen lakin ular ham yaroqsiz. Bu yerdagi sotuvchilar esa bizni mahsulotlarimiz qoplab beriladimi, zararlarimiz qanday tiklanadi deb sarson. Uz Global TV. Zarina qara, aviator o'yinda qancha pul yetib oldi? Qanday o'ynasa bo'ladi bu o'yin? Tungi soat 12:30 lar chamasida Asaka buyum bozorida yong'in sodir bo'lgan. Qisqa tutashuv oqibatida yong'in kelib chiqqan deya taxmin qilinayotgan bu joydagi 10 ta do'kon butunlay yonib ketdi. Natijada har bir tadbirkorning 100 million so'm atrofidagi tovar moddiy boyliklari olov ichida qolgan. Hozirda har bir tadbirkor bu yerda yong'indan qolgan sog' buyumlarni qidirish bilan band, lekin ko'rib turganingizdek bu yerda hech qanday yaroqli mahsulot qolmagan. Hammasi butunlay yonib ketgan. Lekin bu yerda hozir tadbirkorlarni qiynayotgan savol, bizni yonib ketgan buyumlarimiz tiklab beriladimi, ya'ni qoplab beriladimi? Zararimiz qanday qoplanadi? Yong'in nimadan kelib chiqqanini ham bilishmaydi. Bu haqida bugun biz jurnalistik surishtiruv olib boramiz. Uz Global TV kanalida qoling, videoga like bosib qo'yishni, fikrlaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. Shu yo'dagim bilan mashinada bir tirikchiligimni qilasdim, hech narsam qolmadi. Bu kimmi? Anig'ini qilib berishinglar xohlayman, iltimos sizlardan. Shiftdan chiqqan, boshqadan chiqqanmi, xudo biladi. Hozir hamma seni xalodinligingdan deya, xalodinligim uchun bo'lsa, hamma yo'g'im uchun bo'lsa, qanday menikidan chiqadi? Mana, mana cho'ma sumkamda pullarim bor, yoni bo'lib tuychib qulqonlangan hech narsa yo'q, pullar bilan. Chekanim narsam yonmadi, bitta barni sotdim, yoni bu kiyib oldi. Zo'rga tiklanganda. Zo'rga tiklanganda. Qorovullar qayga qarab o'tiribdi? Bozorqomlar qayga qarab o'tiribdi? Mashinaga o'g'ali pulini olgandek o'ziga qarash kerakmi? Hamma qolonlar yotib. Isborini olgandan keyin, boqqandan keyin. Bo'lmani gumoni shu shiftdan. Aytishyaptiki, sen xalodinligi portlagan, hamma yoqqa salchigan deb. Mana shift manitdan uzilib, bu noqonuniymi? Normalni bo'lmagan mash daraxt bilan osilib yotasiz as shiftlar. Seni latendan chiqay, latadan chiqsa bir gün oldi yomg'ir yoqqa qana qilib yonadiki? Aşı dövsen zamikaya bana. Ozum onu daraktan yanıp duruktu benim misal için de. Şiftten çıkaylı gücüm bir yaka saçıram onu deval gö. Derize sınıp hamı çırpacım bulup ki bir yaka yanıp gitgen. Bana darak yanıp yoktu hala bura uçurgen yok. Bizde bana davalat normalde yazık oldu. Başım bana yuvah normalde yine apke verdi yaptı. Apke ile yapsın hemen apke ile akıl yapsın. Hiç kim bizge neticesini görsetme yaptı da mı sordu? Yarım saat gül etti benden beri ekspertizanı kütadı. Hala bir okey geliyor. Tabırkan ne şeyden beri tabırkanlığı da kıladı. Ulan diyeyim bacan bakmış gibi de haraş gerek. Kendimi boşkasımı oymu oldundan oladı bana. Başı bozordu, anakasını oçadı ya musam sizge. İki ay oldun, bizi borumuzu oboyan maşlar. Ha Alişen, munge pul ver, Alişen, munge pul ver. Tınamcı görüşüp geliş oradı. Bir de nah pulumuz 10 milyon idi. Mayda yirigini, yirigi 10 milyon maydasını sanamasından bir de karukaya kop boyganmış. Biz keçkunun tavar, kalbasi keladi deb tavarga qo'yib qo'yganmiz. Endi xudoning qudrati bilan kemik qoldi. Bo'pti, endi qolaversin. Ha, ertalab kelsa olib uydan chiqquncha deb qo'yib ketganmiz. Naq pulimiz 10 million edi. Mayda chudasini bilmayman, to'g'risi. Lekin tovarim 100 milliondan oshiq edi. Mana haligacha tutab yotibdi bu yerda tovar ko'pligi uchun. Mana buni opa anikida to'kam yo, boshqa ham yo, balobatlar olib kuyib yon bo'ldi.
bu soğunu soğuk, boz şıkkasını acırat eylediyse bizi karatma yaptı. Ekspertize kılamız diye, ekspertize de netice boğamı. Ben kıganı bile, ben hamasını ki dola bir olmamı. Başkası kıganı bile, başkası hamasını dola bir olmamı diyor. Nema faydası var, ondan kere tez tez yıkıştırıp yok attı, barını barı, yokunu yok kılış gereğimi. Ekspertize gelir diye bizi kâlaştırma yaptı. Ettiler saat 5'te şiddet bugün, 5'ten beri bitti adam ki yani. Bana bunu pajanlıysam 2 saatte geldi, 150 metreden telefon kıganından kendi geldi ekspertizası yam. Yong'in paytida bu yerda guvoh bo'lganlarning so'zlariga qaraganda, yong'in 380 volt atrofidagi elektr tutashuvdan kelib chiqqani aytilmoqda va bu yerga favqulodda vaziyatlar boshqarmasidan ham o't o'chiruvchilar yetib kelishgan, lekin tok o'ta baland bo'lgani tufayli, elektr tarmoqdan uzilmagani tufayli ular yong'inni o'chira olishmagan va bu yerdagi odamlar ham bu yerga yong'in paytida kirgani qo'rqqan. Shu sababdan ham 10 ta do'kon butunlay yonib ketgan. Yong'indan omon qolgani mana shu mahsulotlar xolos. Ko'rib turganingizdek, hozirgi yerda yog' mahsulotlari, kofe, tirsovun, soda, xullas, osh tuzi, mana shu mahsulotlargina omon qolgan, lekin ular ham yaroqsiz. Bu yerdagi sotuvchilar esa bizni mahsulotlarimiz qoplab beriladimi, zararlarimiz qanday tiklanadi deb sarson. Bir dona yog'imiz, o'zi mana shu bir dona pista yog'imiz butun O'zbekiston xalqi ko'rsin. Bizga kelib tushayotgan qiymati 14 ming so'm kelib tushadi. Biz mana shu yog'ni 14,5 ming so'm sotamiz. 500 so'm qo'y, biz mana shu yog'dan foydalanamiz-da. Mana bir dona kofemiz 1100 so'm yoki 1050 so'm kelsa 1200 so'm, 250 so'm qilib sotamiz. Mana bitta Andijon, Namangan degan savollarimiz mana hozirgi paytda 2,5 ming so'm, 2700 so'm kelayotgan bo'lsa 3 ming so'm qo'yib, mash savollarimizni 300 so'm qo'yib, 300 so'm qo'yib sotamizda biz bitta mash savoldan biz shuni foydalanamiz. Mo'larni aytdi, endi mo'lar, arzimagan. Mana temishkalarimizdan vaqti kapeka pul qola, arzimagan pul qola, u dunyo pul qolmaydi. Mana bir dona temishkamizdan 20 so'mdanga 15 so'mdanga ish qilamiz. Mana mana sodalar, mana delfin o'zimizni nimamiz, marg'ilonimiz chiqaradi. Delfin degan soda bizga 5000 4800 so'm kelsa 5000 so'm sotamiz. 200 so'm foydalanamiz. Biz mana sodalardan mana 200 so'm foydalanamiz. Lekin hozir bu paytda bizda mana 100 millionlik tovarimiz yonib ketdi. Vabshe ko'rib bo'lmaydi mana shu 9 ta do'kon. Bunda bitta narsa qolib ketdi. Bunda aybdor. Bu tarafda do'konlar yonayotganda biz elektrosetga telefon qilganmiz. Aynan mana shu joyini kesib yubormanglar. Elektrosetga bir soat mobaynda telefon qilib biz bordik. Bitta kasopati olib qo'ygan, yo'qda telefon olib, "Ha, nima bo'lyapsan? O'lyapsanmi, qolyapsanmi?" demadi. Agar o'sha paytda elektrosiyat telefonni olib, mana zormonda ba'zan tashlab berganda vaqtida kelib, mana shu yerdagi 4 ta do'kon yonmagan ham bo'lardi. Bu yerda elektrosiyatda katta ayb bor. Hurmatli yurtdosh prezidentimiz bizni mana shu do'konlar mana yoni mana hozir juda yomon ahvolga kelib tushdi. Yeb yotishibdi o'shlar. Davlat pulni yeb, davlat pul to'layapti o'shlarga. Nimaga davlatga pul to'laydi? Nimaga davlat ularga pul to'laydi? Mana shunaqa vaziyatda xalqqa yordam berib, tadbirkorlarga yordam berib, bir nima qilmasa, nima keragi bor ularda? Xolagan kesin oldimga misolda. Xolagan kes mana shu paytda bordi mana. Mana shu bozor ko'mimiz o'g'li bordi, 2 martalab, 3 martalab bor daranglar taqirat. Na telefonini oldi, na xonasidan chiqib bo'ldi. Yo'q, ular sasib uxlab yotishdi, bilgan yo'q. Lekin butun asaka bilib internetga chiqib bo'ldi. Lekin elektrosiyat uxlab yotibdi. 380 volt deb pajar kelib suv sachmadi. Chunki 380 voltga suv sasa yutib ketar ekan hammamizni. Agar pajar suv sachgan bo'lganda ham bir dona do'kon yonib qolgan 8 ta do'kon qolgan bo'lardi. Afsus, ular ham turishdi kelishib. Tomoshabin. Tomoshabin atrofda millionta odam birontasi kelib yordam berdi. Nabarot narsalarni toshib hamma xalq uyiga ketdi. Yog'lar, choylar, kim nima bo'lsa tashib uyga ketishyapti. Ey, mana bechora. Hozir chiroyli turib, chiroyli gapiryapti. Yonyapti. Ey, buni yondirmanglar demadi. Biz u ahvolda уже o'zimizdan ketib nima bo'lsa bo'lyapti. Hozir sal jivo holatda turibmiz. Endi gapirmas iloj. Ichimiz yonyapti, lekin tashimizda kulib turibmiz. Nima qilamiz? Boshqa nima ilojimiz yo'q. Yotib olmaymiz-ku. Go'daklarimiz bor, ustadan qator-qator bolalarim bor. Kim qaraydi, kim boqadi, kim qiladi? Misolda bir on narsa bo'lib yotib qolsak. Agar davlat yordam bersa, qo'ldan kelsa yordam bersin. Bu yerda hammamiz yosh oiladik. Hammamiz yosh oiladik. Hammamiz yangi ro'zg'or qilgan, 5 yil, 6 yil, 10 yil ro'zg'or qilgan oila. Hammamiz yosh oila, yangi boshlagan tadbirkor degan bu yerda. Eskidan savdo bilan shug'ullanamiz, yangi tadbirkor. Lekin juda xunuk voqea bo'ldi.
aynen maş elektrik yonib ketganiga men elektrisetlarni aybdor deb bilaman. Aybdor deyman. Chunki vaqtida telefonni olib shu Asaka tumani fazasini tashab berganda hozir shu ahvolga kelib chiqmas edi. Tan jarohati olganlar bo'lmadimi? Tan jarohati olganlar bo'lmadi, hamma yaxshi, hamma sog'. Hamma uyquda bo'lganda bolam u vaqtda. Nechta yongan? 12 yil. Nechta yongan ham gapiraylik? 12 45 birlar chamasida. Yondi. Lekin 12'den emas, 12'den o'tganda yongan bir. Aniq 12'dan o'tgan çünkü bir de guvohlar bor, qorovullar bor. Ozgina o't chiqish kechgan, suv sachdi boshlagan. Ha, pasharga telefon qilganda pasharda ham o'zi yetib kelish vaqti ancha bo'lib ketgan. Kelgan vaqtda kelmagan. U to'b yetta suv yo'q. Gulishdi zavodga borib, gulishdi zavoddan nima suvni ulab, bu yerga to olib kelguncha olib kelib ham chachmaganda, 180 voltga yaqin bormaymiz deb chachmagan. Agar o'shlar kelgan paytda ham bu yoq yonayotgan bo'lganda, bu yoq yonmayotgan bo'lgan, kelib ular suzatgan bo'lganda ham, mo'jbut bu yoqda do'konlar saqlanib qolar edi. Oling mana kabelni. Shu kabelda 380 volt tok o'tgan. Shu tok tomni ustidan ketganda. Qarang, do'kon noqonuniy ekan, xo'p bilmayapmiz, yer noqonuniy ekan, hech yo'q, xatiyabi to'kini qonuniy qilib ular bermaganda, stalbada o'tish kerak, hech yo'q, to'g'rimi? Endi shuncha katta to'k o'tgandan keyin, tegib turgandan keyin, kecha havo aynoq, yomg'ir yoqqan, qanaqadir zamingani ham bo'lgan. Yonishini sababi nima deydi, montajni yaxshi qilmaganda. Bozor ma'muriyati yaxshi anaqa bilan, mas'uliyat bilan ishlamaganda. Do'koningizda necha pullik mahsulotlar bor edi? Bu yerda bir 25 ming dollar atrofida narsa, katta narsa bor edi bu yerda. Endi bilmayman, endi hisob bo'lmaydi-da bizda. Olib kelamiz, sotamiz, pulimiz aylanadi. Kun qo'shib-qo'shib, nima endi ilgari kuni rasa katta yuk tushirganman. Kecha arenda berganman 100 dollar. Endi bilmayman, endi qancha narsa bor bu yerda? 25 ming dollar atrofida narsa bor bu yerda. Noqonuniy deb baholayapti men. Noqonuniy yerda kadastr yo'q. Bizga endi davlat yordam beradi. Mana patent ochiq. Men soliq to'layman davlatga. Bizga davlat yordam beradimi desam, yerda kadastri yo'q deyapti. Do'konda kadastri yo'q, sug'urtasi yo'q. Endi kadastri yo'q bo'lgandan keyin albatta noqonuniy bo'ladi. Biz endi uni bizga aytadiki, hokimiyat qaror chiqargan, kadastr tayyorlanyapti. Endi qani endi u? Hokimiyat qarori ham yo'q ekan, kadastri ham yo'q ekan. Endi borib dodimizni kimga aytamiz? Mana shuncha narsa yondi, osonmi? 3 ta bolam bor. Qandek buni tirikchilikda qaytdan olaman endi mana ettada. Endi oson narsa emas-da. Endi o'zingizlar ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Mana kabelni oling, mana shu kabeldan chiqdi o't. Sen mana shu soatda 12:30 gacha o'tirdim, men mana shu yerda do'konimda o'tirdim. 12:30 da o'sha kirdim, kirib do'konga yotgan chog'imda. Necha minut? Boshdi oradan bir 20-25 minut o'tdi. Soat 00:46, 00:46 o'sha yerdan shitdan o'tishar ekan ko'rdim. O'shanda men chiqdim, chiqib qorovulni chaqirdim. Qorovul chaqirib bu yoqqa chiqdik, chaqirib keldim. Qorovul bilan kelganimizda uje o't balandlab ketdi. Men aytdimga, uje pajar chaqiringlar deb, pajarga telefon qildik. Pajar iyab yoq. Yarim soat avvalda keldi. Kelgan bilan ishtima qilmadi. Shlangasini yoyib qarab turdi. O'chirmaysizlarmi? O'chiramiz dedi. 380 voltli to'k bor ekan, aytdi. Suv sepinmiz. Biz keyin telefon qildi, elektrisetga 100 martadan oshiq telefon qildi. 100 martadan oshiq, birortasiga elektrisetga javob bermadi. Umuman obam qo'ymadi. Keyin iloji yo'q, men haliyetda do'konchilarga telefon qildim. Kelinglar ishto birlardan kelib, haliyetda ko'ringlar, do'konchilarga telefon qildim. Kelishdi bolalar haliyetda. Ikkigin oxiri bo'lmagandan keyin o'zi bozor xodimlari chiqib o'chirishdi. Mayda bozor odamlar o'zlar elektrisetga un anaqa qilmadi. O'chirib bo'lgandan keyin daji 1 soatdan keyin 1-1.5 da elektrisetda damazi ikkita bola kelib, "A bo'ldimi? O'chdimi? Biz nima qilaylik? Bizga nima xizmat?" deb turishdi. Vata unda pozna bu bo'lgan narsa bu bo'ldi. Yonadigan yonib tugadi. Pajar suvni serdi, bu yoq bu yoq qilishdi, o'chirdi, uje ham yo'q, mashaqolga keldi. Shu men lekin hamma yoqda shu ko'rganlar mana shuni qilyapti. Lekin addushi elektrisiyat agar o'sha danni vremyada o'sha paytda agar o'chirib berganda Asaka tumanidagi liniyani tushirib bergan bo'lganda, hatto bu 2 ta yongan yoki 3 ta yongan bo'lganda ham bu yoqqa o'tib ketmasdi. Bu yoqqa o'tmasdi. Chunki pajar mana shu yerda edi. Pajar chetga kelib turdi. O'chirsa keyin mana qilaman, sepaman. Emasam sepmayman. 380 volt edi. Agar men sepsamni birorta odamga aytana qilsa-da, odamlarni to'kirib o'ladi. Sepaman, sepmayman.
Nimanidir saqlab qolish ko'rgidinglarmi? Avvalo jonimizni saqlab qoldik. Birinchi o'chirdi. Avvalo odam o'zini saqlab. Bizga sami glavniysta u narsa saqlash emas, odam o'zini saqlash bu. Birov aytgan o'tga kim yuragi dosh berib boradi? Tasavvur qiling, yoniyapsiz. Bir juda katta narsa yoniyap. Ichida siz narsangiz bo'lsa borasizmi? Bormaysiz. Hayotda bormaysiz. Chunki hamma chunki o'ziga jon shirin. Shu, boshqa naqam yo'q. Yonimda na svet, na tok, na gaz, na yonilgi narsa yo'q edi. Shunday bo'lsa yonib ketib deb talab kelsak. Shu endi ekan. Boshqa bir svet bo'lsa ham, bir tok bo'lsa ham, shundan chiqdi derdik. Hech narsa yo'q edi. Shunday bo'lsa yonib kul bo'lib, ya'ni ko'rib turibsiz endi. Ashuncha endi nimalar bekor ketdi-da endi, hatto suv bo'lgan harakatlarimizga. Biz kelsak, uje kuyib kul bo'lgan ekan, xona vayron bo'lgan ekan. Qisqa tutashuv deyishyapti. Hech kim hali natija mana ertalabdan beri turibmiz. Ekspert qilamiz, qilamiz deyapti. Qani endi hozir aytsak, Farg'onadan kelish kerak deyapti. Farg'onadan kelganda ham 2 soatda kelib olish kerakmi uka? Ekspertizasi yo'qmi Anjon viloyatiga? Shuhrat Qo'shoqboyevich Anjon viloyatiga yo'qmi? Anjon viloyatida nimasi yo'qmi mana shu tekshir degani? Nohotki Farg'onadan kelsa. Qani buni surishtirgan odamlar? Qani? Yosh tadbirkorlarga ish shumi? Kanalsiz yo'q ekanlar. Veterani xalatzelligimiz, mana xalatzelligimiz yonib ketdi mana. Normalni pul turadi. Ana xalatzelliklarimiz yonib ketdi, 2tadan, 3tadan o't chiqib. Do'konda endi normalni hazlakam narsa yo'q edi. Nech pul yonib ketdi? Nech pul yonib ketdi? Endi eng kamida 70 million 80 millionlik tovarimiz bor. Misol narsamizdan tashqari tovarimiz o'zi misol bitta atirimiz ham 100 ming 100 mingda tepasida turar edi. Misol bir dona choyimiz hozirgi paytda 1 kilo choyimiz 30 ming so'm keladi. O'zini kelayotgan pul 28 ming so'm bo'lsa 2 ming qo'yib 30 ming sotardik. 30 ming so'm sotardik. Bitta pachka yarim kilolik choylarimiz 12,5 ming 13 mingdan kelayotgan bo'lsa 14 ming so'm 500 so'm 1000 so'm qo'yib o'zi foydalanardik-da. Mana hozir 70 million 80 million zararga tushib o'tiribmiz. O'zi yosh oilamiz, misol oilamiz ham katta emas, yosh yangi oilamiz. Endi nima qilamiz? Nima ham qilamiz? Davlat balki yordam berar, balki yordam bermas. Davlat yordam bersa bir kichkirmasa yarimiga 50 ga 50 qilsa, 50 ga yordam bersa bizga yaxshi bo'lardi. Bir hozir noqonuniy deb aytilyapti. Siz fikringiz qanaqa bir noqonuniy yerlar bo'lsa? Men bu narsa haqida bir narsa deya olmayman, chunki bizga do'konlar qurib topshirilgan, qonuniy yoki noqonuniyligini bilmaymiz. Endi noqonuniy bo'lsa batlarga do'kon tushmagan bo'lardi-ku. Albatta qonuniy, dokumentalni bo'lganligi 3 kun tushgan bu yerga do'kon. Bunsa tushmagan bo'lardi. Nimadan kelib chiqdi bu holat? Kalta tutashuvdan kelib chiqqan elektr energiyasidan. Bu narsani biz kechasi eshitdik biz ham telefon qilib. Kelsa уже yonib hamyoni u yana o'chirish pajarni kelib o'chirgan. Pajarniga kelib bu yerda favqulodda vaziyat xodimlar kelgan, kelib buni o'chiramiz degan ko'p narsalarni xalaqit bergan, bosh qo'ygan. Sabab tashqarida do'kondan tashqariga tovarlar yayilandi va bu yerda yayishib olgan bizga bozor ma'muriyati bo'ysunmaydi. Mana hozir bozordan ko'rsataman. Bir narsa deb pajani hudlar ochinglar, mana qanaqa holat bo'ladi deb turib hammasini biz kirgizadigan bo'lsa, men tadbirkorman, sen menga qarshi chiqyapsan deb biz ustimizdan yozib, bizga qarshi ko'rsatma berib shunaqa qilib turmadi. Ishlar ko'p bo'ladi. Shuning uchun biz kechqurun soat 12:50lardan bo'lgan. Buyurdi. 12:50 da bo'lgan, shunda menga xabar berdi. Qachon yo'q bo'lasiz? Keldim, kelsam, уже
yong'in uje bartaraf bo'lgan-ku. Ha, ekspertiza qilinadimi bo'yicha? Ekspertiza kelib, nimadan qanday bo'lgan bizga qanday qilib chiqib, dokazatni chiroyligini chiqarib beradi hujjatlarni. Shunga qarab turib, hali sud jarayoni bo'ladi, boshqa bu narsalarni ko'rib chiqamiz hamma yo'lda. Kim qanday, kimdan zarar yetkazilgan, shuni ko'rib hisobdan chiqaramiz. Zarar yetkazilgan maydon to'rtta ma'lumot. Zarar yetkazilgan maydon 200 kvadrat metr tashkil qiladi. Endi hozir ekspertiza kelmaguncha biz boshqasi bir narsa deya olmaymiz. Ekspertiza kelgandan keyin mana shunga qarab turib biz to'liq ma'lumot beramiz. Boshqa